Man hozir 500 kadaman. Tepadan videoga olyapman специально birinchi. Bu hovlini ichi, летний hojatxona, mana bu навес ni tagi, moshina turadigan joy. Endi sekin uyni o'zini обзор qilamiz. Общий hammasi bo'lib 465 квадратный metr ekan. Bitta katta oilaga rosa qulay. Xonalar уже tayyor, ozgina kami ko'sti qolibdi. Uni ham urib tashlashadi, hech qisi yo'q. Yaqinda yana bir oylik ish qolibdi. В целом. Qani. Так. Mana bu tepadagi hojatxona, раковина, keyin kir moshina va unitaz turadigan joy, ya'ni санузел i. Теплый polni регулировка qiladigan joyi, undan tashqari электричество avtomatlari ham xuddi shu yerda ekan. Keyingi xonasiga kiramiz. Juda стильный remont qilingan. Потолок ni balandligi ham o'ziga yarasha. Subhanalloh. Bu demak hisobimiz bo'yicha ikkinchi xona bo'lib turibdi. Так. Keyingi uchinchi xonaga kiramiz. Juda katta xonalar. Pastda навес bo'lar ekan, mana bitta havo aylanadigan joyda. Keyingi xonaga hozir kiramiz. Qaynona, kelin, nevaralar bilan birga yashashga rosa zo'r hovli ekanda. 4 sotiyda 465 квадратный metr. Xudo xolisi. Juda katta zal bo'lishi kerak bu. Da. Nihoyatda katta xona ekan bu ham. Aboy ham gap yo'q. Shu katta oilaga to'g'ri keladigan uy ekan bu. Ozgina kam po'st qolibdi. Pastga tushamiz. O'sha haligi aytganimdek ozgina kam ko'sti лестница si qolibdi. И yana lyustralari qolibdi. И tamom, xudo xolasa. Bu birinchi qavatni теплый polni отопление sini регулировка qiladigan joy, bu avtomat ko'rib turibsizlar. Birinchi qavatda oshxona. Oshxonasini o'zi qanaqa katta. Subhanalloh. Tepada to'rtta xonamidi? Da, to'rtta xona edi. Hovlidan kirib kelaverish, mana bu yoqda переговор lar qilsa bo'ladigan katta zal. Subhanalloh, bu zalni hozir o'lchab aytyapman sizlarga. 2, 3, 4, 5, 6, 6dan ko'p ekan. Bunaqasiga 1, 2, 3, 4, почти 5 metr ekan. 7 ga 5 desa ham bo'laverar ekan. Tak, bu bilan 5 ta xona bo'ldi, oshxonasidan tashqari. Mana bu birinchi qavatdagi санузел, vanna, dushovой, раковина uchun joy. Тоже nihoyatda katta zo'r joy tashlab ketishibdi. O'ta zamonaviy qilishibdi kafellari bilan birga. Mana bu 6-xonamizda bo'ladigan bo'lsa, tashqariga chiqadigan joyimiz bor ekan buni. Ko'ramiz hozir. Tak, пока ochishmabdi, qulf ekan shekilli. Yo'q, ochiq ekan. Qani bismillah. Bu fikrimcha havo aylanadigan joy ekan. И плюс пожарный лестница ham qo'yib qo'yishibdi. Zo'r. Subhanalloh. Tak, yopdik. Mana bu yana bitta 7-xona bo'lishi kerak, kattagina. Da. Da. Haligi aytganimdek, bu 7-xona. Bu yerda ham mana toza havo uchun joy bor ekan. 7 ta xona. Subhanalloh, 4 sotiyda. 460 квадратный metrdan ko'p. Hop, podvalga tushamiz. Так. Mana shu yerda ham nimadir o'ylab topsa bo'lar ekan, zo'r ekan. Qani. Bismillah. Так, eson omon tushdik. Освещение si bor edi hozir. Podvalni yoqamiz. Maksimum darajada ko'rishingiz uchun. Ana. Uyni tegi nihoyatda katta podval ekan. Bu hovliga chiqaverish joyi. Hozir o'sha yerdan hovliga chiqamiz. Birinchi 100% podvalni ko'rsatib o'tib ketay. Uyni tegi полностью podval va mana bu yoqda o'sha anaqa kotelnisi joylashgan ekan. Mana shu uyimiz yaqinda oddiy remontdan chiqqan holatida sotiladi. Mana shunaqa uy qidirib yurganlar bo'lsa, o'shalarga jo'natib qo'yasizlar. Mabodo savolinglar bo'lsa, kommentariyalarga yozib qo'yasizlar. Like bosish esingizdan chiqmasin. Bu podvaldan hovliga chiqadigan lestnitsasi ekan. Hovlini ko'rsataman. Bu tepadan ko'rsatuvdim. Endi pastdan turib ko'rsatyapman. 2 qavatli xonalarni katta kengligini ko'rdinglar. Огороди va undan tashqari darvozaxonasi. Hop, ko'chani kengligini ko'rsataman. Qayerda joylashgan deysizlarmi? Hu, mana shu yo'ldan borsanglar, Pitsotkaga chiqib ketaverish, to'g'riga yursanglar Gorbolnitsa, pastga tushsanglar Sentralniy masjid. Ko'chani kengligini qaranglar. Ertaga to'y qilishga, maza qilib yashashga, bir qanaqadir tadbirlar o'tkazishga rosa to'g'ri keladi. Позволяет mashina qo'yishga, boshqa ishlar qilishga. В целом startoviy narxi Xudo xolisa e'lon qilamiz. Shunaqa uy qidirganlarga jo'natib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar, charchamanglar.